Khadija Brand оптом do'konda doim выбор bo'ladi. Xohlasanglar, штапельный varianti bor, xohlasanglar, харирлigi. Mana bunisiga bitta ahamiyat beringlar. Printi o'ta go'zal, shunaqa gulli printda, qizlarjonlar, расцветка lari ham juda ham chiroyli bo'lgan расцветка larda xohlaganinglarni tanlab olib ketsanglar bo'ladi. Enimdagini ham ko'rishinglar mumkin. Endi sizlarga fasonini ko'rsatib o'taman. Shunaqangi kengina, qomatinglar umuman ko'rinmaydi. Ikkita yonida рабочий карман lar bor. Har doimgidek etaklari qo'sh etak, har bir qizlarimizga juda ham chiroyli turadigan fasonda. Oldilari tugmachada, bular рабочий, qizlarjonlar. Tepa qismiga alohida e'tibor beramiz. Shunaqa кружева lari bor, ustilarida esa кристальный tojlari. Yenglari ham и также shunaqa qilib ishlangan. Sifatga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Yuvsanglar, umuman kirishib ketmaydi. Ya'ni штапель, турецкий штапель. Harir matosidan bo'lgani ham, qizlarjonlar, umuman kirishib ketmaydi. Yuvib, yuvib chiriguncha kiyaverasizlar. Endi sizlarga размер larini aytaman. Размер lari 46 dan 60 gacha. Доставка larimiz har doimgidek ishlayapti. Khadija Brand оптом do'konimizga kelib, xarid qilib olib ketsanglar ham bo'ladi.